Ota-onangizni nima so'z xursand qilsa shu bilan ayting deydi. Masalan, tafsirlarda aytibdiki, ota-onani ismi bilan chaqirib bo'lmaydi shuning uchun deb. Falonchi deb bo'lmaydi deydi. Eng yaxshi ko'rgani otajonim, onajonim, volidam, qiblagohim, qaysi so'z yoqsa shu so'z bilan chaqiring. Chiroyli muomala qiling. Ularga ovozingizni ko'tarmang deyaptilar. Azizlar, hammamiz ham ko'chada ko'p yuramiz. Ulfatchilik, o'rtoqchilik, ziyofatlar. Bu ziyofat tugamaydi. Bu ulfatchilik tugamaydi. Lekin ota-onangiz bilan dasturxon ustida o'tirib turing. Hatto dasturxonda o'tirish nasib qilsa ham hozir o'sha o'tirgan dasturxonda ham qo'lidan telefon tushmayapti. Ota o'tiribdi, ona o'tiribdi, bir suhbat qilgisi keladi, bir sog'inadi, bir bolam bilan suhbatlashay deydi, lekin bolani qo'lida u telefon tushmaydi. Yonida ovqati, bu yoqda otasi, bu yoqda onasi yuziga termilib turaveradi, u telefonda to'xtamaydi. Yo kim bilandir yozishadi, yo bir narsa ko'radi. Gapirsa, falonchi bilan gaplashyapman. Siz kimnidir ranjitib qo'ymay deb molingizga do'st bo'lganda xafa qilmayman deb gaplashyapsiz, lekin qarshingizda turgan ota-onangizni ranjitayotganingizni bilmaysiz.